Sizlar oson deb o'ylayapsizlarmi bomdodga turishni, birodarlar? Oson emas bomdodga turish. Sizlar saratonda Ramazon ro'zasini tutishlik oson ish deb o'ylayapsizlarmi? Bu oson emas bu. Siz topgan pulingizni 2,5%ini zakot qilib berib yuborishlikni oson ish deb o'ylayapsizlarmi? Oson emas bu. Agar Alloh oson qilmagan bo'lsa. Endi Alloh bizga oson qilib qo'yibdimi? O'sha uchun osonlik bilan qilyapmiz. 14 soat hech narsa yemay yurasizlarmi deydi. Yo'q. Suv ham ichmaysizlarmi deydi. Yo'q. Aqliga sig'dira olmaydi bu. Siz uchun 3 kuni ozgina mashaqqat oladi, keyin nima bo'lib qoladi? Rohat bo'lib qoladimi? Buni mana belgisi ekan. Alloh sizga oson qilib qo'yganligini belgisi. Bomdodga turish oson emas, birodarlar. Jumaga kirish ham oson emas. Do'konni yopib qo'yib.